koronavirus pnevmoniyadan sog'aygan odamning organizmi to'liq tiklanishi biroz vaqt talab qiladi bu odamlarning yoshiga kasallik qanday o'tishiga va organizmga yarasha bo'ladi kasallik og'ir o'tgan bemorlarning sog'ligi qayta tiklanishiga oylab vaqt ketishi mumkin yengil turi bilan og'rigan bemorlarga esa 10-15 besh kun yetarli bo'ladi homilador ayollarda esa holsizlik uch to'rt oylab davom etishi mumkin kasallikni yengib o'tgan bemorlarga toza havoda sayr qilish tavsiya qilinadi sababi ular observatsiyalarda davolanib uylariga chiqarilgandan keyin kam harakat qilishi noto'g'ri shifokorlar bu holda kasallikni to'liq yengish qiyinlashishi haqida aytishdi oziq ovqatlarning tarkibi vitaminlarga boy bo'lishi lozim asosiysi gigiyena qoidalariga amal qilib odamlar ko'p yig'ilgan joylarga bormaslik kerak